Keyingi yillarda Afg'oniston shimol viloyatlari hamda poytaxt Kobulning bozorlarida O'zbekiston tarvuzlari ko'p ko'zga tashlanadi. Bundan 4 yil oldin Kobul bozorlarida ushbu tarvuzlarni topish mumkin emas edi. Afg'onistonlik meva sotuvchilarga ko'ra, bu tarvuzlar asosan mamlakatning shimol viloyatlari, jumladan Qunduz, Balx va Bag'londa ko'proq yetishtiriladi. O'zbekiston tarvuzi urug'idan yetishtirilgan tarvuzlarni yuk tashuvchi mashinadan tushirish paytida Kobullik meva purushlardan Azizullo bu tarvuzlarni shimoliy viloyat Qunduzdan olib kelganini ma'lum qildi. Bu tarvuzlar Toshkent urug'idan yetishtirilgan. O'zbekiston tarvuzlari so'nggi yillar ichida Afg'onistonda ko'p yetishtiriladi. Hozirgi kunda bizning bozorlarimizda O'zbekiston tarvuzlari xaridorlari ko'paymoqda. Kobulda hayot kechiradigan afg'onistonlik o'zbeklardan Muhammad Harun tarvuz olish uchun meva bozoriga kelgan. U O'zbekiston tarvuzlari urug'idan yetishtirilgan tarvuzlarni ko'proq yoqtirishini aytadi. Bizdan mazali tarvuz yaqinda tozalikda, albatta bu tarvuzlari umuman Afg'onistonning barcha viloyatlariga bu tarvuzni yetkazadi. Umuman bizda mardum bu tarvuzni yoqtirganmiz va millat Afg'oniston ko'pincha shu tarvuzdan istifoda qiladi. Bundan bir necha yil oldin O'zbekistonda yetishtirilgan tarvuzlar Hayraton porti orqali Mozori Sharif shahriga olib kelinardi. Keyingi yillarda shimol viloyatlari dehqonlari mazkur tarvuzlar urug'ini eka boshlaganlari natijasida O'zbekiston urug'idan yetishtirilgan tarvuzlar mahsuloti Afg'onistonning meva bozorlarini birin-ketin zabt etmoqda.